Assalomu alaykum. YouTube'miz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Dastlab doimgidek ko'rsatuvimizning qisqacha mazmuni bilan tanishtirib o'tamiz. Terrorizmga qarshi kurashishda birlashish muhim. Poytaxtimizda global aksil terror strategiyasini amalga oshirish bo'yicha xalqaro anjuman o'z ishini boshladi. UzAuto Motors, Lacetti, Cobalt, Nexia va Spark avtomobillarga shartnomalar tuzishni boshladi. Faqat narxlar yana oshdi. Kiber jinoyatlardan ehtiyot bo'ling. Ayrim bank va mobil kompaniyalarning soxta botlari aniqlandi. Turkiyaga noqonuniy xorijiy valyutalarni olib chiqishning oldi olindi. 315 ming AQSh dollari aeroportda to'xtatib qolindi. Huquq tartibot idoralariga ishga kiritishni va'da qilgan shaxslar pora ustida qo'lga olindi. O'zbekiston yoshlar terma jamoasi safida Osiyo chempioni bo'lgan futbolchining ismi va yoshi nega o'zgartirilgan edi? Poytaxtimiz yana bir yirik xalqaro tadbirga mezbonlik qilmoqda. 3 mart kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti global aksil terror strategiyasini amalga oshirish bo'yicha qo'shma harakatlar rejasi doirasida Markaziy Osiyo mamlakatlarining mintaqaviy hamkorligi mavzuiga bag'ishlangan xalqaro anjuman o'z ishini boshladi. Keng ko'lamda qo'llab-quvvatlanayotgan ushbu muhim voqea O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida ilgari surilgan tashabbusning amaliy ifodasidir. Mazkur anjuman doirasida ko'rilgan masalalar Markaziy Osiyoda Birlashgan Millatlar Tashkiloti global aksil terror strategiyasini amalga oshirishda mintaqa davlatlari va jahon hamjamiyati sa'y-harakatlarini birlashtirishga salmoqli hissa qo'shadi. Ta'kidlash joiz, ushbu tadbir O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Strategik va mintaqalararo tadqiqotlar instituti, Tashqi ishlar vazirligi, Birlashgan Millatlar Tashkiloti tuzilmalari, terrorchilikka qarshi kurash boshqarmasi va Markaziy Osiyo uchun preventiv diplomatika bo'yicha mintaqaviy markaz hamda Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti tomonidan tashkil etildi. Gibrid formatda o'tkazilayotgan anjumanda Xitoy Xalq Respublikasi, Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa Ittifoqi davlatlari, Markaziy va Janubiy Osiyo, Yaqin Sharq hamda boshqa mintaqalar mamlakatlaridan 600 nafarga yaqin yuqori martabali shaxslar qatnashyapti. Anjumanning ochilish marosimida ishtirokchilar O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev nomidan murojaatnomani hamda Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antoni Guterishning video murojaatini Bugungi Toshkentda bo'lib o'tayotgan konferensiya terrorizmga qarshi kurashda sa'y-harakatlarni birlashtirish muhimligini, tinchlik, inson huquqlari va umumbashariy taraqqiyot kabi umumiy qadriyatlarning ahamiyatini eslatib turadi. Odamlar kundalik hayotida bu qadriyatlarni ko'rmasa, tarqoqlik va ekstremizm kuchayadi. Qashshoqlik, zo'ravonlik va ishonchsizlik terrorizmning o'sishi va tarqalishi uchun asos yaratadi. 10 yil avval Markaziy Osiyoda global strategiyani amalga oshirish bo'yicha qo'shma harakatlar rejasi qabul qilingan va uni Birlashgan Millatlar Tashkiloti bilan yaqin hamkorlikda bosqichma-bosqich amalga oshirib kelayotgan Markaziy Osiyo davlatlarining sa'y-harakatlarini yuksak baholayman. Shuningdek, Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti bosh kotibi Helga Mariya Schmidt, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi o'rinbosari, terrorchilikka qarshi kurash boshqarmasi boshlig'i Vladimir Varankov, bosh kotibning Markaziy Osiyo bo'yicha maxsus vakili, Markaziy Osiyo uchun preventiv diplomatiya bo'yicha mintaqaviy markaz rahbari Natalia German, Shanghay hamkorlik tashkiloti bosh kotibi Chujan Min ham so'zga chiqib, o'z fikrlarini bayon etishdi. Dear participants of the conference, ladies and gentlemen, I'm very pleased to be invited to participate in a high-level international conference. Mazkur anjuman Markaziy Osiyo bo'yicha qo'shma harakatlar rejasi amalga oshirilishining 10 yilligiga yakun yasaydi. Shuni ta'kidlashni istardimki, Shanghay hamkorlik tashkiloti Markaziy Osiyo davlatlarining mintaqadagi tinchlik, xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash borasidagi sa'y-harakatlarini qo'llab-quvvatlaydi. Tuzilma o'z faoliyati davomida a'zo davlatlar o'rtasida xavfsizlik sohasida hamkorlikni rivojlantirish va tashkilotning terrorizmga qarshi salohiyatini oshirish bo'yicha bir qator keng ko'lamli chora-tadbirlarni amalga oshirdi. Terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash barcha davlatlarning birgalikdagi sa'y-harakatlarini hamda keng ko'lamli hamkorlikni taqozo etadi. Biz bugun ushbu yo'nalishdagi yangi yo'nalishlarni belgilab olmoqdamiz.
Anjuman doirasida global aksil terror strategiyasi to'rtta yo'nalishining har bir bo'yicha seksiya yig'ilishlari o'tkazildi. Bular terrorizmning tarqalishiga olib keladigan sharoitlarni bartaraf etish, terrorizmning oldini olish va unga qarshi kurashish choralari, terrorizmning oldini olish va unga qarshi kurashish bo'yicha davlatlar salohiyatini kuchaytirish choralari va ushbu yo'nalishda Birlashgan Millatlar tashkiloti tuzilmalari rolini oshirish, terrorizmga qarshi kurashning fundamental asosi sifatida inson huquqlari va qonun ustuvorligi nisbatan umumbashariy hurmatni ta'minlash kabi yo'nalishlardir. Eslatib o'tamiz, ushbu nufuzli xalqaro konferensiya ertaga, 4-mart kuni ham o'z ishini davom ettiradi. Navbatdagi xabar ko'pchilik yurtdoshlarimizni qiziqtirishi va o'z o'rnida yaxshigina ranjitishi ham aniq. UzAuto Motors ommabop modellarining narxlarini oshirdi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, Gentra 12%, Cobalt, Nexia, Spark va Damas mashinalari 10% ga qimmatlashgan. Qizig'i, Malibu va Tracker narxlari o'zgarishsiz qoldi. Shuningdek, yana bir ma'lumot, bu o'zgarishlar oldindan shartnoma tuzib to'lov qilib kelayotganlarga ta'sir qilmaydi. Lacetti, Cobalt, Nexia va Spark avtomobillari uchun yangi narxlar bo'yicha shartnomalar tuzish bugun, ya'ni 3-martdan boshlandi. Bu haqda kompaniya matbuot xizmati e'lon qildi. Zararli havolalardan ehtiyot bo'ling. Ichki ishlar vazirligi fuqarolarni keyingi vaqtlarda kun sayin ko'payib borayotgan fake botlarga aldanib qolmaslikka chaqirmoqda. Yana ham aniqroq aytadigan bo'lsa, kiberxavfsizlik markazi xodimlari tomonidan o'tkazilgan internet monitoringi davomida ayrim bank hamda mobil kompaniyalarning soxta havola va botlari aniqlangan. Bir necha kun oldin biz TBC bankining xuddi shunaqa fake botini topdik. Bu botning odamlarni o'ziga chorlaydigan tarafi shundaki, bu bot sizga shunday SMS xabari jo'natadiki, uni ko'rib siz lol qolasiz. Ya'ni u SMS xabarda shunday deyilgan: siz agar mana shu havola, ya'ni ssilkadan o'tsangiz, sizga foizsiz kredit beriladi. Kreditning mablag'i esa 10 million so'mgacha. Siz plastik kartangizning raqamlari hamda amal qilish muddati va shaxsiy kodingizni kiritishingiz kerak. Bundan tashqari yana bir majbur tarafi, plastik kartangizda 500 ming so'mdan 1 million so'mgacha pul bo'lishi kerak. Bu albatta kulgili, chunki sizga pul bermoqchi bo'lgan odam sizdan pul talab qilayotganga o'xshaydi. Ammo shunga qaramasdan ko'pchilik fuqarolarimiz shu ssilka havoladan o'tishadi hamda mana shu firibgarlarning qo'liga tushishadi. Kiber firibgar tomonidan o'ylab topilgan mana shu botning o'zi sizga yana bir fake havola jo'natib, unga o'tishingiz bilan 50 ming so'm pul yutganingizni ma'lum qiladi. Yutuqni olishingiz uchun esa shaxsiy ma'lumotlaringiz va bank plastik kartangiz rekvizitlarini kiritish talab etiladi. Shartni bajarishingiz bilan sizga yutuq tez vaqt ichida yuborilish haqidagi xabar keladi. Keladi-yu, ammo negadir sizning plastik kartangizdagi pullar yechib olinadi. Xayolingizdan o'tgan nahotki aldandim degan fikr to'ppa to'g'ri. Bu klik elektron hamyonining soxta havolasidir. Fuqarolar guruhlar tashkillangan, shu guruhlarda bir-biriga o'ziga yoqqan ma'lumotlarni jo'natib boradi. Ya'ni shu guruhda qaysidir a'zosi, guruh a'zosi unga havola tashlaydi. O'zi bilmagan holda unga kelgan havolani tashlaydi. Bu havola aslida firibgar tomonidan o'ylab topilgan zararli dastur hisoblanadi. Sizga kelgan SMS xabarnomani shu havolaga joylashtirgan vaqtingizda sizda shotingiz ma'lum miqdorda katta mablag' tushadi degan SMS xabarnoma kelib, odamni qiziqishini uyg'otadi. Shu orqali ularni mablag'larini talon-toroj qilish holatlari keng kuzatilyapti. Demak, ehtiyot bo'lamiz. Yana bir xatarli sayt aniqlandi. Bu orqali yuborilgan Beeline kompaniyasining havolasi yutuqlarni qo'lga kiritish haqidagi qiziqtiruvchi ma'lumotlari bilan bir qarashda aslidagidek ko'rinadi. Ammo ishonishga shoshilmang. Bu havola soxta. Aniqrog'i, u haqiqiy elektronika do'konining rasmiy sayt havolasiga o'xshatib tuzilgan fake saytdir. Bu havolaga siz o'tganingizda sizga ajoyib bir taklif tushadi. Oldingizda bir nechta konvertlar turadi hamda sizga 3ta imkoniyat beriladi. 3ala imkoniyatdan bittasida har qanday konvertni tanlaganingizda ham sizga pullik konvert ochiladi. Ya'ni bu pullik konvertga ochganingizdan so'ng sizga xabar keladi. Siz 10 million so'm sovg'ani yutdingiz. Bizning Beeline kompaniyamizning aksiyasida g'olib bo'ldingiz deydi. Siz bu sovg'ani olish uchun o'tasiz va albatta sizdan komissiya uchun pul so'rashadi. Ya'ni siz 10 million so'mingizni olishingiz uchun siz
qanchadir miqdorda pul jo'natishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni 500 mingdan 1 million so'mgacha. Ichki ishlar vazirligi kiber xavfsizlik markazi mas'ullari qayd etishicha, ayni davrda aholi orasida kiber hujumlarga nisbatan immunitetni oshirish zarur. Bu fuqarolarning kiber makondan, xususan ijtimoiy tarmoqlardan foydalanish madaniyatining shakllanishi bilan belgilanadi. Bundan bir necha kun avval, azamat yodingizda bo'lsa, Toshkent xalqaro aeroportida bojxonachilar tomonidan yashil yo'lak orqali 286 ming 900 AQSh dollarini noqonuniy ravishda Turkiyaga olib chiqishning oldi olingan edi. Albatta, Nodira, Toshkent xalqaro aeroportida yana shunday holat kuzatildi. Bu safar bojxonachilar tomonidan 315 ming AQSh dollari aeroportda to'xtatib qolindi. Toshkent xalqaro aeroporti. Istanbulga parvoz oldidan yo'lovchilar birin-ketin bojxona nazoratidan o'tishmoqda. Bunda xalqaro aeroportdagi ikki yo'lakli tizim, yashil yoki qizil yo'lakni tanlash yo'lovchilarning o'z ixtiyorlarida. Yashil yo'lak bu jismoniy shaxslarga bildirilgan ishonch degani. Lekin bu ular istalgan tovarni istalgan miqdorda olib o'tishlari mumkin degani emas. Shu jumladan xorijiy naqd valyutalarni ham. Siz tasvirda ko'rib turgan mana bu shaxslar yashil yo'lak taqdim qilgan imkoniyatlarni suiiste'mol qilishga urinishdi. Ularning bezovtalanishi bojxona xodimlarning diqqatini tortdi. Bu esa bejiz emas ekan. Mazkur holatda o'tkazilgan shaxsiy ko'rik davomida yo'lovchi bojxona xodimlarining ko'zini shamg'alat qilishga urinib, naqd xorijiy valyutalarni bagajdagi daftarlar orasiga, egnidagi kiyimi cho'ntaklariga hamda belgi yashirib olgani fosh bo'ldi. U bu pullarni birovning iltimosiga ko'ra 200 AQSh dollari xizmat haqqi evaziga olib o'tib bermoqchi bo'lganini ma'lum qildi. Sizga shuncha odam pul beradi dedi. Men o'rgataman nima qilishni dedi. Xo'p, deb o'rgatib turdi bizga. Birinchi ekzemplari berdi, mana shunaqa qilasiz deb. Qoldim, tayyorladim, ko'rsatdim o'ziga video orqali. Qonuni yashil yo'lak to'g'ri o'tib ketaverasizdi. 3 ta daftar yoningizga solindi, qo'yan bagajga solindi. 200 dollar beraman dedi. Ushbu holatdan so'ng tezkor xodimlar tomonidan ushbu fuqaroga hamrohlik qilayotgan fuqaro ham to'xtatiladi va ushbu fuqaroning bagajlari ham nazorat tartibida bojxona ko'rigidan o'tkaziladi. Bojxona ko'rigi natijasida fuqaro o'z bagajlariga 118 ming AQSh dollari miqdorida naqd xorijiy valyutani yashirganligi ham aniqlandi. Qarangki, ushbu shaxsning bagajida ham valyutalar avvalgi bagajga qanday usullarda yashirilgan bo'lsa, xuddi shu zaylda yashirilgan ekan. Guvohi bo'lib turganingizdek, ikki nafar fuqaro ushbu 315 ming AQSh dollari miqdoridagi xorijiy naqd valyutani bojxona nazoratidan yashirgan holda olib o'tishga uringan. Odatda aksariyat shaxslar qing'ir qilmishlari fosh bo'lgach, bojxona qoidalarini bilmasliklarini pesh qilishadi. Vaholanki, bojxona postida bojxona qoidalari haqida axborot stendlari mavjud. Uchib ketish va uchib kelish zallarida bojxona qoidalari aks etgan videoroliklar doimiy namoyish qilinadi. Qonunchilik normalariga asosan jismoniy shaxslar qiymati 100 million so'm ekvivalentidagi naqd valyutalarni hech qanday ruxsatnomalarsiz faqatgina yo'lovchi bojxona deklaratsiyasida ko'rsatgan holda O'zbekistondan olib chiqishlari mumkin. Eslatib o'tamiz, respublikamiz bojxonachilari joriy yilning o'tgan davr mobaynida aniqlangan 50 ta bojxona qonun buzilishi holatlarida ekvivalenti 8 milliard 865 million so'mga teng bo'lgan naqd xorijiy valyutalarning, shu jumladan 750.5 ming AQSh dollarining noqonuniy olib o'tilishini oldini olishdi. Hozirda yuqoridagi holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Dasturimiz davom etadi. Huquqni muhofaza qiluvchi idoralarda ko'pchilik ishlashni orzu qiladi, ammo bu sohada ishlash barchaga ham nasib qilavermaydi. Bundan esa firibgarlar unumli foydalanishga harakat qilmoqda. Navbatdagi lavhamizda Davlat xavfsizlik xizmati, ichki ishlar va Milliy gvardiyaga pora evaziga ishga joylashtirib qo'ymoqchi bo'lgan shaxslar va ularning ashyoviy dalillar bilan ushlangani haqida so'z boradi.
So'nggi vaqtlarda fuqarolarni huquq tartibot idoralariga ishga kiritib qo'yishni bahona qilib, ularning pul mablag'larini o'zlashtirish holatlari tez-tez uchrab turibdi. Xususan, Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlarining viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazgan tezkor tadbirida 1985-yilda tug'ilgan muqaddam firibgarlik bilan bog'liq jinoyatlar sodir etganligi uchun bir necha bor sudlangan shaxs o'zganing 50 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ushlandi. Aniqlanishicha, u mazkur pul mablag'i evaziga huquqni muhofaza qiluvchi organlarda ishlovchi mansabdor tanishlari orqali ushbu fuqaroni Davlat xavfsizlik xizmati idoralariga ishga kiritib qo'yishni va'da qilgan. Namangan viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasining harbiy xizmatchisi o'zganing ishonchiga kirib, yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali uning farzandini ichki ishlar idoralariga ishga kiritib qo'yish evaziga 5000 AQSh dollari talab qiladi. Xizmatning Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda u so'ralgan pulni olgan vaqtida ushlandi. Sardariya viloyatida kuzatilgan holatda esa Baxt shahrida yashovchi sobiq ichki ishlar xodimi o'zini go'yoki Milliy gvardiyaning viloyat boshqarmasida ishlovchi xodimi sifatida tanishtirib, Guliston shahrida istiqomat qiluvchi fuqaroni Milliy gvardiya tizimiga ishga kiritib qo'yish evaziga undan 4000 AQSh dollari olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmalari xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Pul evaziga Milliy gvardiyaga ishga kiritib qo'yish holati Qashqadaryo viloyatida ham qayd etildi. Xususan, muqaddam mudofaa vazirligi tizimida ishlab, nafaqaga chiqqan Qarshi shahrida yashovchi shaxs 1995-yilda tug'ilgan fuqaroni Milliy gvardiyaga ishga kirishida yordam berish evaziga 4000 AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Mavzuni davom ettiramiz. Bu galgi holat Jizzaxda sodir bo'lgan. Ya'ni Jizzax shahar Davlat soliq inspeksiyasi inspektori ham mana shunda korrupsion holat ustida qo'lga olindi. U bir tadbirkorga tanishlari orqali 200 million so'm miqdorida imtiyozli kredit ajratib berishni aytib, evaziga 800 AQSh dollari talab qilgan. Fuqaro arizasiga asosan joriy yilning 17-fevral kuni Davlat xavfsizlik xizmati hamda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti Jizzax viloyat boshqarmalari tomonidan viloyat prokuraturasi bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbirda Jizzax shahar Davlat soliq inspeksiyasining hududlarni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha sektorlarda ishlarni tashkil etish bo'limi katta inspektori qo'lga olindi. U tadbirkorga bankda yuqori lavozimda ishlaydigan tanishlari orqali 5 yil muddatga yillik 14% ustama haqi to'lash sharti bilan 200 million so'm imtiyozli kredit mablag'lari ajratilishida yordam berishini aytgan. Buning evaziga 600 AQSh dollari va o'zi uchun qaytarib berish sharti bilan 200 AQSh dollari talab qilib, Jizzax shahri O'ratepalik mahallasi hududida joylashgan umumiy ovqatlanish shoxobchalaridan birida jami 800 AQSh dollarini olgan vaqtida ushlangan. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari davom etmoqda. Mamlakatimizda neft-gaz sohasini rivojlantirishga qaratilgan chora-tadbirlar so'nggi vaqtlarda yanada jadallashgan. Bundan xabaringiz bor albatta. Prezidentimiz tomonidan ham bir qator topshiriq va vazifalar ham belgilab berilmoqda. Andijon viloyatidagi neft-gaz sohasida faoliyat yuritayotgan korxonalar miqyosida ham bu jarayonga bevosita guvoh bo'lish mumkin. Ommaviy axborot vositalari uchun esa Andijon neft-gaz quduq ta'mirlash aksiyadorlik jamiyatiga press-tur uyushtirildi va sohadagi o'zgarishlar tahlil qilindi. Press-turda ommaviy axborot vositalari xodimlari Andijon neft gaz quduq ta'mirlash tomonidan qazish va burg'ulash ishlari olib borilayotgan bir nechta obyektda bo'lishdi hamda u yerda amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishdi. Andijon neft gaz quduq ta'mirlash O'zbek neft gaz aksiyadorlik jamiyati tarkibiga kiruvchi O'zbekistonda neft hamda gaz qazib oluvchi quduqlarni ta'mirlovchi korxonalardan biri hisoblanadi. Jamiyat Andijon viloyati Marhamat tumani Polvontosh shaharchasida tashkil topgan. Korxona moddiy texnik bazasini qayta modernizatsiya qilish maqsadida investor tomonidan kiritilgan katta sarmoya hisobiga maxsus texnika, to'la va joriy ta'mirlash jarayonida zarur bo'ladigan zamonaviy asbob-uskunalar, jihozlar, jumladan burg'ulash quvurlari sotib olindi. Ayni paytda korxona Farg'ona vodiysi, Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlaridagi mavjud neft va gaz konlarida quduqlarni to'la va joriy ta'mirlash ishlarini amalga oshirib kelmoqda. 2021 yili korxonaga mana shu kungacha jami bo'lib
20 milyon dolar atrofida investitsiya kiritildi. Shunaqa stanoglardan, kapremontli stanog 80 tonnalik, 100 tonnalik stanoglardan Rossiya davlatidan, Xitoy davlatidan olib keldik. Undan tashqari hozir Muborak zonasida 2 ta 100 tonnalik stanogimiz bilan tugatilgan quduqlar, avariya bo'lib yopilib ketgan quduqlarda ikkinchi stvol orqali neft gazlarni olishga erishmoqchimiz. Andijon neft gaz quduq ta'mirlash korxonasi 2021 yil holatiga neft gaz qazib chiqarish korxonalari konlarda 200 ga yaqin quduqlarda joriy va mükemmel tamirlash işlerini bajarıp O'zbekiston iqtisodiyotida yetakchi o'rinni egallab kelayotgan neft-gaz sanoatini rivojlantirishda o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Bu hududda hozirgi kunda chuqurligi, men ishlayotgan chuqurligi 750 metr. Qo'qon parmash ishlaridan qolangan 2000-yil bekitilgandan keyin Andijon neft-gaz quduq ta'mirlash tomonidan 2021 yilda yanvarda biz fondga vodiy neft-gaz qazib chiqarish fondiga qaytarib berdik. Boshlanishida 15 tonna ham berdi suvchini. Hozirgi kunga kelib mana 9 tonnadan 12 tonnadan suyuqlik olyapti. Faoliyat to'xtab qolgan jamiyatning sarmoya kiritilib ishga tushirilishi ortidan yangi ish o'rinlari yaratildi. Korxona tarkibida 12 ta brigada shakllantirilib, 465 nafar yangi ish o'rni yaratildi. Ularning aksariyat qismi yoshlarni tashkil etmoqda. Yoshlar hayotiga oid xabar. Toshkent shahridagi Moskva muhandislik fizikasi instituti Milliy tadqiqot yadro universiteti filiali talabalari uchun ajoyib imkoniyat yo'lga qo'yildi. Gap shundaki, endilikda universitetda tahsil olayotgan yigit-qizlar zamonaviy dastur orqali o'z bilimlarini virtual tarzda mustahkamlashmoqda. Muxbirimiz Diyora Kamoliddinova ushbu universitetda bo'lib, u yerdagi o'quv jarayonlari bilan tanishdi. Rossiyaning Moskva muhandislik fizikasi universiteti olimlari tomonidan ishlab chiqilgan maxsus dastur asosida talabalar aynan mana shu VR shilimni taqish orqali o'zlarini xuddi atom stansiyalarida yurgandek his qilishlari va u yerdagi maxsus jihozlardan foydalanishlari ham mumkin bo'ladi. Hozir esa aynan mana shu talabamiz ushbu jarayon bilan shug'ullanmoqdalar. Biz esa ularni suhbatga chorlashga harakat qilamiz. Biz VR laboratoriya xonasidamiz. VR laboratoriya 2 ta qismda iborat. Birinchi qismi uran grafit yig'ilmasi, ikkinchi esa uran suv yig'ilmasi bo'ladi. Bu ancha qulay narsa, chunki bizlar AESda ishlagandek bo'lishimiz mumkin. Qulaylik tomonlaridan biri bu xavfsizlik. Hamma narsani virtualda qilishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, uranni ham bizlar ko'rishimiz mumkin bo'ladi virtualda. Uran o'zi radioaktiv hisoblansa ham, bizlar uni ushlab ko'rishimiz mumkin imkoniyati bo'ladi. Haqiqatan ham mazkur dastur universitet talabalarining yadro fizikasi va texnologiyalari hamda issiqlik energetikasi yo'nalishlari bo'yicha olgan nazariy bilimlarini amaliyotda ham virtual tarzda mustahkamlashlari uchun ajoyib imkoniyatdir. Bizni talabalar nafaqat atom energetikasi sohasida, balkim energetika vazirligi tasarrufidagi barcha tashkilot va korxonalarda bemalol ishlay oladi. Hozirgi kunda bizda 17 turdagi laboratoriyalar xarid qilinishi rejalashtirilgan. Shundan 14 turda olib kelinib, o'rnatilgan va foydalanmoqdamiz. Umid qilamizki, bu kabi zamonaviy texnologiyalar yordamida tahsil olayotgan talabalar kelajakda o'zlari tanlagan yo'nalishlari bo'yicha malakali mutaxassis bo'lib yetishadilar. Diyora Kamoliddinova va Rahmatilla Qudratov, Yoshlar. Yoshlar mavzusini davom ettiramiz. Yoshlar ishlari agentligi Toshkent shahar prokuraturasi bilan hamkorlikda Yunusobod tumanida prokuror va yoshlar uchrashuvini tashkil etdi. Bundan tashqari, Yunusobodlik yoshlarning bandligini ta'minlash maqsadida bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi ham o'tkazildi. Mazkur tadbir tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Harakatlar aniq maqsad sari yo'naltirilsa, u natija beradi. Mazkur g'oyani ilgari surgan prokuror va yoshlar uchrashuvida Toshkent shahar prokurori Ulug'bek Qosimov bilan Yunusobodlik o'g'il-qizlar muloqoti juda samarali kechdi. Unda 200 dan ortiq yoshlarning turli muammolari o'rganildi. Taklif va tashabbuslari, ildam g'oyalari qo'llab-quvvatlandi. Tadbir davomida 30 ga yaqin tikuvchilik bilan shug'ullanish istagidagi qizlarga tikuv mashinalari berildi. 24 nafar yoshlarga to'lov kontraktlari to'langanligi to'g'risidagi hamda 9 nafar haydovchilik guvohnomasi olish istagidagi, 5 nafar kompyuter yo'nalishida o'qish istagidagi yoshlarga to'lov qilib berilganligi to'g'risidagi sertifikatlar topshirildi. Yoshim 27 da. Bolalikdan skolioz kasalligim bor. Shuning uchun ham ishlay olmayman. Mutasaddi xodimlariga murojaat qilganimda, shu vaziyatni ularga tushuntirgandim va tikuvchilik bilan shug'ullanishni ixtiyor qilgandim. Ular menga qisqa muddat ichida tikuv mashinkasini olib berishdi. Mana endi uyimdan chiqmagan holda tikuvchilik bilan bemalol shug'ullanib olishimga imkoniyat tug'ildi. Yo'jo texnika institutida 1-kurs talabasiman.
to'lov kontraktim bo'yicha murojaat qildim. Prokuror va yoshlar uchrashuvida men kabi ko'plab yoshlarni to'lov kontraktlarini to'lab berishdi. Qisqa muddat ichida mas'ullar ishimni hal qilib berishganligidan juda ham xursandman. Shundan so'ng yoshlar bandligini ta'minlash, ularning jamiyatda o'z o'rinlarini topishlariga yaqindan ko'maklashish maqsadida bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi tashkil etildi. Muhimi shundaki 50dan ortiq yoshlarning ishga joylashganlik to'g'risidagi buyruqlari shu joyning o'zida ularning qo'llariga taqdim etildi. Hamda mahalla profilaktika inspektori va mahalla yoshlar yetakchilariga ularni nazorat qilish vazifasi yuklatildi. 2019-yil Toshkent davlat yuridik universiteti bitirganman. Ma'lumotim oliy. O'zimga mos ish qidirayotgandim, shu yerga kelib topdim. Ya'ni bandlik bosh boshqarmasiga bosh mutaxassis sifatida ishga kirdim. Shart-sharoitlar bilan meni tanishtirishdi. Bu hali hammasi emas. Besh muhim tashabbus doirasida yunusobodlik yoshlar uchun stol tennisi, shaxmat, shashka, kibersport, kamondan o'q otish sport musobaqalari ham o'tkazildi. Tabiat go'zalligidan ilhomlangan mo'yqalam sohiblari esa turli janrlarda rasmlar chizishdi. Shahribonu Hojiyeva, Rahmatilla Qudratov, yoshlar. Oksana Chusovitina Qatar mezbonlik qilayotgan Jahon Kubogining finaliga yo'l oldi. O'zbekiston yoshlar terma jamoasi safida Osiyo chempioni bo'lgan futbolchining ismi va yoshi o'zgartirilgan ekan. Bu haqda batafsil sport xabarlari sahifasida bilib olishingiz mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekiston yoshlar terma jamoasi safida Osiyo chempioni bo'lgan futbolchi shu vaqtga qadar ukasining ism sharifida o'ynab kelgani va aslida 2 yoshga katta ekani aniqlandi. Gap Husniddin G'ofurov haqida ketmoqda. Qayd etilishicha, asli 1995-yilda tug'ilgan Anvarjon G'ofurovning hujjatlari 1997-yilda tug'ilgan ukasi Husniddin G'ofurovniki bilan almashtirib qo'yilgan. Natijada futbolchi shu vaqtga qadar ukasining hujjatlari orqali faoliyat yuritib kelgan. O'z navbatda, O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi tomonidan futbolchi G'ofurov Anvarjon Husanboy o'g'li masalasidagi qaror e'lon qilindi. Jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyati Buvayda tumani sudining qaroriga ko'ra Anvarjon va Husniddin G'ofurovlarning hujjatlari bekor qilinib, asl holatiga qaytariladi. Futbolchining o'z aybini bo'yniga olgani va voyaga yetmagan paytida oila a'zolari, murabbiylari qistovida ushbu ishga qo'l urgani inobatga olinib, O'zbekiston professional futbol ligasi ro'yxatdan o'z ismi bilan qaytadan ro'yxatga olinishiga ruxsat etildi. Anvarjon G'ofurovga nisbatan jarima jazo chorasi belgilanadi. Eslatib o'tamiz. Anvar G'ofurov o'tgan mavsumni Surxon safida o'tkazgan va Neftchiga erkin agent sifatida o'tgan. G'ofurov 2018-yil Xitoyda bo'lib o'tgan U23 Osiyo chempionatida O'zbekiston yoshlar terma jamoasi safida 18-chi raqam ostida ishtirok etgan va jamoa bilan chempion bo'lgan. Shu kunlarda Qatar poytaxti Doha shahrida sport gimnastikasi bo'yicha Jahon Kubogining navbatdagi bosqichi bo'lib o'tyapti. Nufuzli musobaqada hamyurtimiz Oksana Chusovitina boshchiligida 6 nafar gimnastikachimiz ishtirok etmoqda. Quvonarlisi, 46 yoshli Chusovitina tayanib sakrash musobaqasining saralash bahslarida 3-chi natijani qayd etib, final yo'llanmasiga ega bo'ldi. Eslatib o'tamiz, bellashuvlar davomida Rasuljon Abdurahimov, Habibulloh Ergashev, O'tkirbek Jo'rayev, Abdulla Azimov va Gulnaz Jumabekov va singari sportchilarimiz mamlakatimiz sharafini himoya qiladi. Hurmatli vatandoshlar, yangi davr ijodiy jamoasi sizlar uchun tayyorlab qo'ygan xabar va lavhalar hozircha mana shulardan iborat edi. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Yoshlarda qoling, omon bo'ling.